dtm mavzulashtirilgan testlar to'plami kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari mavzusi 3 test Xo'p. metal oksalatning bitta molekulasi tarkib bitta molekulasining massasi berilgan 33.2 10 darajasi -26 kg. Xo'p, metalni aniqlang deyapti agar bir massa atom birligi 1.66 o'n darajasi minus yigirma yettiga teng bo'lsa bu massa atom birligini qiymati mana shu yerda bir massa atom birligi berilgan biza bundan foydalanib nisbiy massani topa olishimiz mumkin nisbiy massani mana bu berilgan bu haqiqiy massa ya'ni absolyut massa nisbiy massani topish formulasi bor edi так mr bu m massa r bo'lsa relativ ya'ni nisbiy degani edi tepaga qo'yilardi absolyut massa demak absolyut massa buni bo'lishimiz kerak edi nisbiy massa qiymatiga bir butun oltmish olti o'n darajasi minus yigirma to'rt bo'lsa gramda bo'lardi yigirma yetti bo'lsa kilogramda demak gr a, gramda topsak osonroq bo'ladi nisbiy massani topish demak a, bu o'ttiz uch butun ikki uni ustini minus yigirma oltini ham nimaga o'tkazib olishimiz kerak grammga ho'p mana shu formulaga qo'yib ishlaymiz agar buni gramda gramda yozadigan bo'lsam 33,2 10 darajasi minus yigirma bo'ladi 23 gram bo'ladi demak mr barobar o'ttiz uch darajasi minus yigirma gram bo'lingan bir butun darajasi minus yigirma gram buni hisoblasanglar 200 chiqadi 200 massa atom birligi degani bu ya'ni mana shu bir butun oltmish olti marta katta degani bu massa Xo'p, endi uglerod va kislorodning nisbiy atom massalarini bilamiz shundan foydalanib metalni massasini topsak bo'ladi metal ikkita uglerod va to'rtta kisloroddan iborat bu oksalat kislotani qoldig'i organikada o'tiladi e, demak ikki asosli kislotalarda aksolat kislota o'tilgan edi ho'p mana shu formuladan massasini bilamiz ikki yuz nisbiy massasi bu yerda uglerodni nisbiy massasi o'n ikki ikkita uglerod bor ko'paytirilgan ikki plyus kislorod o'n olti va to'rtta kislorod bor va metalni bilmaymiz noma'lum x mana shu yig'indi ikki yuzga teng bo'lishi kerak

bir yuz o'n tengligini topab olishimiz mumkin xni va 112 ga massasi teng bo'lgan metalni qidiramiz va bu metal kadmi bo'ladi demak javobimiz a javob kadmiy.